Korrupsion shunaqa bor ekan holat. Kelinglar, agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, odamlarni chalg'itib yurmasin-da ular. Chalg'itmasdan shu narsani to'g'ri shaffof rag'batlantirish tizimi qilinglar. Masalan, o'sha maktabni direktori nimaga odam shunaqa boradi? Chunki imiji ko'chada chiqqan odamlarning so'zida anaq qilingan, maktab ancha obro'li. Xo'p, shu obro' bo'lgani uchun qanaqadir tanish qidirib boshqa qilib shunaqa boradi. Xo'p, shunaqa ekan. Kelinglar, agar uni qing'ir yo'l bilan qidirib yurmasin-da, to'g'ri yo'l bilan rag'batlantirish tizimini qilib qo'yinglar deb aytgan edik. Endi hali aytganimdek 5 ta yuqoridagi maqsad qolib ketdi. Bitta shuni ushlab olib, hamma yo to'polon maktablar pulli bo'lib ketdi. Odamlar uni hali oxirgacha eshitmagan, butun respublikada maktablarning qabuli pulli bo'lib ketdi degan shov-shuvlar qilib, men Shvetsiyadan kelgunimgacha juda katta bo'lib stakanisi bo'ladi bo'lgan ekan. Qancha to'polam? Shuning uchun yana bir bor eslatib o'tamiz. Bu qarorni maqsadi maktabga unaqa bir korrupsiyani aniq qilib, boshqa qilib odamlarni majburlab pul yig'ish emas. Bu qarorni maqsadi haligi 5 ta yuqoridagi maqsad. Mikrohududdagi bolalarning huquqini ta'minlash, talab yuqori bo'lgan maktablardagi koeffitsiyentni maqbullashtirib, sinflardagi bolalarni 35 dan oshirmaslikka yo'l qo'ymaslik, bolalarni o'sha tili bo'yicha qiynalishini oldini olish, yoshi bo'yicha qiynalishini oldini olish va oxirgisi shu edi. Endi agar juda shu o'zi bundan qaraydigan bo'lsa, buni hali mexanizmi ham juda qiyin narsa. Chunki bitta pul qatga tushadi, u qaysi kazinachiyga ishga tushadi, undan hali naloq to'laydi va hokazo va hokazo. Bu narsani ishlab chiqarish ancha vaqt ham ketadi. Ana endi oldin ko'ringlar, mikrochastkani yopib olinglar. Hamma huquqini himoya qiladiganlarni qilib olinglar. Ana undan keyin uni to'g'ri mexanizmlari plus minuslari bo'lsin. Balkim shundan keyin yana bir sizlar bilan yig'ilib bir muhokama qilib olamiz. Lekin haligi gap. Hali hamma ota-onalarga aytib qo'yishimiz kerak. Qing'ir yo'lni qidirib yurmanglar. Tanish bilish qilib, kimgadir zivonok qildirib, kimnidir qo'rqitib, direktorlarni borib, "Men bu yerda qotaman, men sizni yo'q qilib yuboraman" deydiganlar, boshqalar shunaqa narsalar bo'lish kerak emas. Bu qaror asosiy mohiyatidan biri o'sha direktorni himoya qilish. Direktorni qo'lida hech qanaqa huquq yo'q bolani qabul qilishga o'sha ana qiladi. Shuning uchun direktorlarga borib do'q qilish kerak. Agarda kimda-kim rostdan qiynalib qolgan, boshqa u holati bo'ladigan bo'lsa, uni o'rganib chiqib yordam berishga imkoniyatimiz bor. Lekin direktorga tazyiq o'tkazib, direktorni ustidan ana qilishga hech kimga harakatga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Месяце с просьбой, куда будет отнесен мой ребенок, к какой школе, куда мне бежать, что мне делать. На что министерство мне в феврале месяце ответило, что в данный момент в ту школу, куда мы относимся, вот близлежащий дом мой, это школа в Мирзоубекском районе по улице Буеку Пак-Юли, Мафидум. Школа с математическим уклоном. Мой дом находится совершенно рядом, в 10 метрах от школы. Министерство мне ответило, что в данный момент возможности открыть первого класса нет. Тем не менее, сейчас идет обсуждение между ведомствами. До мая месяца я пребываю в неведении, откроется первый класс, не откроется первый класс, куда мне сдавать документы, куда мне идти. То есть абсолютное отсутствие информации. Сейчас, в данный момент, согласно последних вот этих изменений, я пошла в единое окно 2 дня назад, на что мне было сказано, что мой дом, который находится в 10 метрах от школы, не относится к микроучастку данной школы. И что в данную школу пойдут дома, которые находятся за 2 километра. И если я хочу пойти в эту школу, я должна заплатить определенную сумму. Какую сумму, куда платить, опять же, никто не знает. Опять же, нигде нет списка, куда идти, какие документы готовить, как вообще проходит процесс принятия документов. То есть ты бегаешь из школы в единое окно, не знаю, в РНО, может, в министерство, куда идти, что делать, почему нет прозрачной системы, что делать нам, родителям.
которые отдают своего ребенка в первый класс. Давайте я отвечу, пожалуйста. Ну, я, насколько понял, речь идет о 171-й школе, да? Тоже интересный случай. Оказывается, 6 школ Ташкента не относятся к ГНО. Мы после того, как родители, и в том числе, наверное, и вы тоже обратились, изучили вопрос, почему 6 школ Ташкента, они должны напрямую относиться к Министерству народного образования. Я не вижу никакой логики. Поэтому мы приняли решение, что все эти школы должны относиться к ГНО. То есть, как и все другие школы. Поэтому эта школа, оказывается, не принимала на первый класс. То есть мы, изучив ваше обращение, пошли к вам навстречу, открыли первый класс. Правильно? Правильно. Второе. У этой школы, из-за того, что эта школа не относилась к городу, соответственно, не было микроучастка. Сейчас нужно определить микроучасток в этой школе. Пересмотреть микроучастки. Это второе. Микроучастки утверждаются решением хакимиата в районе. Конечно, мы разберемся. Если есть именно такое же нарушение, то, что вы говорите, что рядом находится ваш дом и не относится, а относится дома, которые за 2 километра, этого не должно быть. То есть мы хотим, чтобы вам было больше возможностей. Во-первых, я же говорю, год назад вообще не было возможности, чтобы ваш ребенок там обучался в первом классе. Мы создали эту возможность. Во-вторых, мы говорим, что сейчас никакой речи о приеме платном нету и не будет. Соответственно, если речь идет о только микроучастке, вот этот вопрос, в принципе, мы можем пересмотреть совместно с хакимиатом. Речь идет о том, чтобы, если неправильное определение микроучастка. Это на уровне хакимиата решается, совместно с районом. Ализа Грудинова, радио «Максима». Скажите, вопрос относительно 6-летних детей. Значит, согласно предыдущим документам, 6-летние дети, родившиеся до 1 апреля, могли пойти в первый класс. Вопрос такой, к чему такая спешка, почему постановление принимается за 2 недели до подачи документов? Поскольку родители 6-летних детей готовили их целый год в воскресных школах, при этом оплачивая достаточно немалые деньги, подготовили документы, прошли общение с психоневрологом, который подтвердил, что ребенок готов к приему в школу, и... Возможно, забрали детей из детских садов, потому что постановление вышло 7 июня. То есть на лето, в принципе, уже многие родители забирают детей из детских садов, потому что там нет никаких дополнительных занятий. Нелогичнее ли было принять такое постановление за год или поставить в известность родителей за год, чтобы они знали, к чему готовиться, и знали, готовить своего ребенка или нет? Вот что теперь делать таким родителям? Таким родителям? Ну, насчет того, что когда принято постановление. Постановление о обязательных нулевках, вообще-то, было принято в декабре прошлого года. То есть уже вам было предоставлена возможность об обязательно бесплатных нулевках. Но если, конечно же, вы прошли этот этап и хотите, чтобы вот вы, то, что вы говорили, у вас все готово и так далее, вам обязательно это нужно сделать, вы живете в этом микроучастке, конечно, мы дадим такую вам возможность. То есть, вот поэтому... Подождите. Вот для этого мы организуем вам пресс-конференцию. Потому что мы начинаем новое. Не надо разводить ажиотаж. То есть все те, кто живут в микроучастке, они будут обеспечены приемом в эту школу. Поэтому с этим не должно быть у вас проблем. В первую очередь, как раз-таки будут приниматься дети 7-летнего возраста. И если ваш ребенок, который 6-летка, и вы настаиваете, чтобы он обучался в первом классе, хотя мы вам не рекомендуем, чтобы он обучался в первом классе. Это во вред вашему ребенку. Но раз вы настаиваете, если это слишком так жизненно необходимо, почему бы нет? Если надо, мы вам дадим такое право. И вообще, давайте еще разъясним. У нас обязательное образование. У нас ни один ребенок
школьного возраста не останется за бортом, в том числе в городе Ташкенте. Поэтому особо волноваться по этому поводу не стоит. Саламу алейкум. Азамат Мурадов, Хансуз Онлайн. Hozirlar mahkamasi qarori chiqdi deyapsiz va keyin orqasidan o'zingiz kecha Facebookdagi sahifangizda e'lon qildingiz. Vazirlar mahkamasi qarori, ya'ni pul bo'lmaydi bir yil davomida desiz. Agar vazirlar mahkamasi qarorida ko'rsatilgan bo'lsa, bu bekor bo'lganini anglatadimi yoki siz o'zingizni nimangizni aytdingiz va qanaqadir kelishuv bor? Agar bekor bo'lgan bo'lsa, men aytib qolay, mayli. Vazirlar mahkamasi qarori bu yengillikni joriy qilish bo'yicha qaror. Yengili 80 bitta maktabda hozir pilot tariqasida joriy etilyapti. Endi bir narsada har bir yengilikni qilayotganda har doim ham hamma ijro mexanizmlari to'liq ishlab chiqarilishi kerak va bosqichma-bosqich joriy qilinadi. Endi hali aytgan masala bu qarorning asosiy maqsadi umuman boshqa masalalar. Bu qarorni asosiy maqsadi bu faqat pul ishlash ekan, boshqa ekan deb umuman boshqa qolib ketilayotgani uchun hozir prioritetni pul haqida gapirayotganimiz yo'q. Tushunasizmi? Hozir birinchi mikro uchastkadagi odamlarni qo'yib olaylik. Hammasini joylab olaylik. Keyin hali ketganda mana ota-onalar murojaat qilishyapti. Masalan, 6 yoshni olib chiqmasam bo'lmaydi. Juda zarur bo'ladigan bo'lsa ularni qo'yamiz. Mikro uchastkadagi haqida ketyapti. Ana undan keyin hech kim bizaga majburan mana mana shu anaqani pulli qilgin degan joyi yo'q. Hamma narsa bu yengillik o'rganish jarayonida ketilyapti. Bu narsaga o'zgartirish qilish, maktablar sonini qo'shish, ko'paytirish, umuman bu narsani o'zgartirishga bizning vazirlikka vakolat berilgan. Shuning uchun vazirlik sifatida biz bu narsaga o'zgartirish qilishimiz mumkin, kerakli mexanizmlarni joriy qilishdi. Nimaga keyin bu zanaqa loyiha muhokamaga qo'yilmagan, birdaniga chiqarilgan qaror. Ikkinchi nuqta savolim, hozir prioritet mikro hududdagi bolalar himoyasi uchun dedingiz. Masalan, endi misol tariqasida olaman, o'sha eng qimmat maktab, 110-chi maktabda mikro hududiga kiradigan bola rus tilini bilmasa, nima qilish kerak? Masalan, agar pul to'lash kerak bo'lsa, uni huquqi himoya qilinishi kerak. U rus tilini bilmasa, lekin rus maktabga borish kerak, masalan. Endi juda bir anaqa qiziq narsalarda mana hozir bu qaror anaqadi tabaqalanishga olib ketildi, nima deydi, boylar yomon hammasi va hokazo va hokazo degan juda bir salbiy fikrlarni ko'p o'qidim-da bir narsada bir Sovet ittifoqi tugaganiga ancha bo'ldi, hozir bozor iqtisodiga o'tib kelyapmiz. Ja bir boylar yomon hammasi yomon deyish ham kerak emas. Mana Brizonni misol qilganingizga oddiy bir misolda mana shu hamyurtimiz hozir shu Brizonning maktabi to'liq kapital remont qilib endi yangi o'quv yiligacha ulgurish qiyin bo'ladi-yu 1-yanvargacha qilib juda bir zamonaviy maktab darajasiga olib kelish bo'yicha o'zligi tashabbus bildirishgan. Masalan-da qaniydi agar shunaqa ko'p boylarimiz bo'lsa-da ko'proq maktablarimizdan shunaqa ko'rsatib berish. Mana men oddiy mana o'zimizdan mahalliydan 224 etdim. Es shahar. Uni hech kim eshitmagan edi, uni shoshib bo'lmagan edi, men o'zim aytibman. Lekin buni hozir hali qilim bo'lmasdan bo'ldi qilim bo'ldi degan shoshuvlar ham chiqib ketibdi. Juda bir oxirgi paytda sal shoshuvlar ko'p berilib ketyapmiz. Shoshuvga berilish kerak emas. Endi ikkinchi masala. Har bir maktabning yonida mana masalan ruscha maktab bo'ladigan bo'lsa, ruscha maktabning yonida o'zbek tilida maktab bor. Ham bu maktabni o'zida ham faqat ruscha degan joyi yo'q. Juda ko'p maktablarda ham ruscha ham o'zbekcha sinflar bor. Shuning uchun uni huquqi himoya qilinmaydi, u ko'chada qolib ketadi degan narsa yo'q. Har bir bola o'zini mikro hududida, o'zini yaqindagi maktabga boradi. Agarda uni mikro hududiga to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, uni yaqinroq maktabiga borish imkoniyati bo'ladi. Mikro hududlar shaffof anaqasi chiqadimi? Chunki hech qanday e'lon qilinmaydi. Mikro hududda hammasini shaffof, maktab o'ziga ham osib qo'yilgan, hokimiyatni qarorlari bor i u bo'yicha kerak bo'lsa saytlarga ham qo'yib hammasini qo'ysa bo'ladi. U hech qanaqa u bir sekret narsa emas. Bir shu paytgacha bo'lib kelgan narsa, bir yengillik narsa emas. Endi shuncha saylov o'tgan, saylovlarda o'sha mikro hududlardan foydalanilgan. Hech qachon bu osmondan tushib qolgan narsa emas. Endi biz o'rganib qolganmiz, albatta nima, maktabga bolani olib kiradigan bo'lsa, yo tanish qidiriladi. Yo'q, qanaqadir pul qidiriladi. Yo'q, bu yana boshqasi qilinadi. Shundan buyur voz kechishimiz kerak. Voz kechishga o'rganishimiz kerak. Boshqacha ilojisi yo'q. Hozirgi paytda uzoq muddatli, keng qamrovli islohot olib borilish kerak. Populizm uchun bir nomigagina bir nima odamlarga rozi bo'lib qoladigan birdan narsa o'ylab topish kerak emas. Endi
ta'lim islohotini aytamiz. Ta'lim islohoti bo'yicha biz O'zbekistonda ta'limni rivojlantirish bo'yicha 2030-yilgacha konsepsiya ishlab chiqardik. Uni asosiy maqsadi ta'limni sifatga e'tibor berish. Mana hozir o'sha oxirgi yillar shuncha yil o'tganini qaraydigan bo'lsangiz, ta'limda sifat asosiy prioritet deb bironta hujjatda bir qoidada belgilanmagan. Shuning uchun ham O'zbekiston shu paytgacha hali bironta xalqaro sifat o'lchovida qatnashmagan. Ya'ni dunyoda ta'lim sifati, mana maktab ta'lim sifati PISA xalqaro tadqiqotlari bilan aniqlanadi. O'sha PISA reytingida O'zbekistonni 2030-yilga kelib top 30-talikka kiritamiz dedi. PISA degani bu faqat 14-tagina maktabga borib tekshirmaydi. Istalgan maktabga borib, istalgan maktabda imtihon o'tkazadi. O'sha yerda bahosini ko'radi. Ana endi nimaga men bu narsani aytaman? Mana hozir ta'lim tizimini oladigan bo'lsak, ta'lim tizimida ikkita katta vazifamiz bor. Birinchisi, hozirgi ta'lim tizimini o'lib qolmasdan joyiga mana oddiy bir ta'lim tizimini bir reanimatsiyada yotgan organizm bilan solishtiradigan bo'lsak, o'lib qolmasdan shuni jonini saqlashimiz kerak reanimatsiyada. Ya'ni vaqtida kitobga borish kerak, vaqtida o'qituvchi ishga chiqish kerak, qanaqa atablaniyasi bo'lishi kerak, o'sha burjuka bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham. Bu kundalik qiladigan ishlarimiz. Lekin shu bilan birgalikda ta'limda tub islohotlar qilish kerak. Bu kim qiladi? Ya'ni o'sha curriculum development deymiz, programmani qilish yoki davlat ta'lim standartlari deymiz. Har yil masalan gapirishimiz mumkin. Davlat ta'lim standartlari bo'lsa, o'zi u nima? Qanchalik zamon talabiga javob beradi? Yoki o'quv dasturi u nima? Qanaqa bo'lishi kerak degan mutaxassis yo'q. Mana shu mustaqillik davrida qaraydigan bo'lsa, shu yo'nalishda mutaxassis tayinlanmagan. Darsning o'zi qanaqa bo'lishi kerak degan mutaxassis chiqmagan. Endi bo'ldi, hammasi yomon ekan deb o'tira olmaymiz. Nima qilishimiz kerak? Uning uchun o'sha 14 ta prezident maktabini masalalardan bittasi bu nafaqat o'sha eng zo'r kelgusidagi o'zgarish o'sha ani o'zochilayotgan nima deyilgani mana O'zbekistonda o'sha Al-Xorazmiy, Beruniy shu kabi olimlarimiz chiqqan. Bizda ham qachonda chiqish kerak shunaqa yana odamlar degan vazifa qo'yilgan edi. Biz alohida maktablarni ro'yxatini sizlar qildinglar, alohida maktablarni ro'yxatini korrupsiyani oldini olish uchun. Bu bilan biz o'sha maktab direktorlari qoraxo'r yoki o'sha maktablarda aynan korrupsiya rivojlangan, aynan o'sha maktab rahbariyati o'z lavozimiga nopok degan bir fikrni paydo qilmayapmizmi tushunchali? Keyingi shuni davomi sifatida fikrim, aynan yuqorida o'zingiz aytib o'tdingiz, o'sha $1000, $2000 kimdir-kimdirga pul taklif qiladi, shunaqa holatlar bo'lgan. Bu bilan aynan pullik tizimga o'tib, o'sha korrupsiya ortidan kelishi mumkin bo'lgan pulni legallashtirmayapmizmi? Shu haqida o'ylanmayaptimi? Birinchi savolingizga javob. Birinchidan, presumptsiya nevinovnosti degan narsa bor. Darrov hammani aybdor qilish kerak emas. O'sha qaysi maktablarga kim ko'p qo'ng'iroq qiladi? Shu tomondan kelib tuzilgan. U hech kim borib uni qo'lida ushlamagan, boshqa qilmagan. Mana oddiy istalgan darajadagi rahbar bor, masalan, mandan tortib o'sha maktab direktorigacha qaysinga ko'p qo'ng'iroq bo'ladi? Qo'ng'iroq orqali joylashtirishga mana statistikasini taxminan ko'rsatdim. To'g'rimi? Bitta maktablarda o'rtacha mana yangi kirgan bolalarni 50-70% shu qo'ng'iroq bilan, iltimos bilan kirganlar. U qo'ng'iroq degani hammasi korrupsiya degani emas. Qo'ng'iroq degani o'sha qaysidir bitta boshqa organ bor, tekshiruvchi bor, boshqa bor va hokazo iltimos qiladigan oddiy organ bor. Shularni orqali kirgan. Endi u degani hammasi korrupsioner bo'ladi degani emas. Shuning uchun ochiq aniq qo'ying, presumptsiya nevinovnosti, hamma odamni korrupsionerga chiqarmanglar. Bu birinchidan, ikkinchidan pul haqida gap yo'qdimi-ku? Bo'ldi, mana 6 ta maqsad qo'yildi qarorda. Shu mayli 5-tasiga erishinglar. 6-tasini hozir muhokama qilmaylik. Sizlar faqat shu narsaga gapirib asosiy maqsad qolib ketyapti-da. Shu men nimaga deyotganim, bu narsada juda ko'p noqonuniy aralashuvlar bor. Juda ko'pchilik odamni intereslari qolib ketayotgan joylari bo'lishi mumkin. Qiziqish nima deydi? Manfaatlar. Shu tomonlarini biz bu qaror bilan kesyapmiz. Lekin oddiy fuqaroni qiyinchiligi bo'lsa, qanaqadir muammosi bo'ladigan bo'lsa, albatta uni o'rganib, masalan, hal qilamiz. Undan muammo yo'q. У меня вопросов несколько. Анна Гриценко, новости Узбекистана. Я их буду задавать и как журналист, и как мама ребенка, который идет в первый класс в этом году. Во-первых, хотелось бы все-таки получить прямые, честные, прозрачные ответы и, наконец, поставить точку во всех вопросах, которые сейчас волнуют общественность. Первый вопрос. Вы не совсем до конца прокомментировали вопрос моей коллеги Али по поводу того, почему так быстро и так наспех было принято данное постановление. Это очень-очень поздно.
Дети ходили весь год в нулевке, в букваренке. Родители уже определили, то есть в мае, в апреле уже определялись, кто куда пойдет. И сейчас это действительно это как гром среди ясного неба, это очень-очень наспех принято. Почему не было вообще народного обсуждения этого проекта? Слишком большое количество людей он затрагивает. Это вопрос первый. Второй вопрос. На днях я была в этих народных приемных, единые окна, да? Я посмотрела процесс получения родителями сейчас очереди электронной на то, чтобы оплатить. Вообще, как будет осуществлен порядок приема этой платы, если дети, дополнительно кого-то. Каким образом, насколько будут серьезные очереди, сколько операторов, вообще как будет проходить этот процесс приема. Потом, далее, двух родителей видела, которые стояли, столкнулась с двумя родителями, которые стояли, получали, платили за ЭЦП определенную сумму, платили 14 тысяч за ИМН. Вот за что они платили? Почему за дополнительные сборы происходят в единых окнах? Это прием начнется 20 числа, сумма до сих пор неизвестна. Вы пишете от 10 минимальных окладов. Почему, если допустим, наблюдательным советом школы определяется размер квоты, почему бы не опубликовать тогда уже сейчас, на что рассчитывать родителям каждой школы, каков будет размер оплаты? Ну, пока вот так вот. Спасибо. По порядку. По поводу, почему сейчас? Потому что сейчас начинается прием школы. Наоборот, мы опоздали с принятием этого постановления, нужно было пораньше принять. Во-вторых, то, что принято постановление сразу, это не означает, что вот с сегодняшнего дня все, там шаг влево, шаг вправо, расстрел. Это постановление нам открывает дорогу, чтобы внедрить новый механизм, который мы будем только-только внедрять. Поэтому сегодня мы вам всем говорим, что мы пока платный механизм не внедряем. Это должно быть четко и ясно всем сказано. Мы через единые окна будем принимать только по основной квоте, то есть детей, достигших по микроучастку, детей, достигших 7 лет и знающих язык преподавания в школе. Никакой речи о дополнительной оплате сейчас нету. Поэтому, если и будет, то это должно быть полностью отработано, как вы уже сказали. Отработано. Вы очень много хороших вопросов задали. Все эти, то есть, прежде чем внедрять какую-то новую оплату и так далее, нужно найти ответы на эти вопросы и апробировать. То есть, внедряется новый порядок. Основная цель этого порядка, я, как уже сказал, это предоставить право детям из микроучастка поступить в те школы, которых этого права не было. Второе, сделать так, чтобы в тех школах была нормальная возможность обучаться, а не по 40-50 учеников в классах. И третье, чтобы именно была возможность детям, которые владеют, то есть как у них родной язык, русский язык, чтобы они нормально обучались. То есть здесь мы должны достичь сначала вот эти цели. Только потом все другие механизмы, то, что вы говорите там, как будет предоставляться оплата и так далее и тому подобное, только потом они полностью будут отработаны, и только потом мы с вами отдельно встретимся и обсудим. Сейчас речи о дополнительной плате нету, я еще раз повторяюсь. По поводу единого окна, наши коллеги могут сами ответить. Пожалуйста. Остался вопрос, я вот коротко отвечу касательно ИНН и ЭЦП. Здесь вот в регламенте четко написано, что для заявления ИНН не требуется. И, естественно, вы не можете получить, вы не обязательно получить ИНН в этом центре госуслуг. И еще по поводу идентификации через ЭЦП, тоже здесь четко написано, если у вас есть ЭЦП, вы можете подписать через ЭЦП, если нету, то в письменном порядке не требуется. Ассаламу алейкум, Усам Таныш Роман, Тогру сайты, да? Готов отбори, я голема. Ташкент шахрыда, диярли, влоятен кеганлар,
ko'proq uchraydi. Ularning propiskasi yo vremeniy yoki Toshkent viloyatida yashaydiganlar o'zini viloyatda propiskada turadi, o'zini viloyatdan Toshkent shahriga qatnab ishlaydi. Ish vaqti 9 dan 6 gacha. Lekin ishxonasiga yaqinroq joyga farzandini maktabga qo'ymoqchi ota-ona. Ular qanaqa yo'l tutish kerak? Ular mikrohududga joylashtirishsa borib soat 11 da ishdan chiqib borib balasini olib yana ki u juda ham otaniga qiyinchilik tug'diradi, bolaga ham qiyinchilik tug'diradi. Bu birinchi savolim. Ikkinchisidan, oldin bunaqa mikrohudud degan gap yo'q edi. Masalan, bittasi farzandini ishxonasining yoniga ishga maktabga joylashtirganda, keyin ikkinchi bolasini endi boshqa maktabga joylashtirsa, ikkita bolasi uchun ertalab 9 da ishga borish kerak bo'lgan ota-ona ikkita maktabga qanaqa qilib ulguradi? Ham bola ham ota-ona yana charchab qolmaydimi o'shanda? Bolaga yengillik tug'diramiz deyapsizlar. Ota-onalarga qiyinlik tug'dirib qo'ymayapsizlarmi shu bilan? Mana birinchi masala keling davayt. Bu hamma Toshkentdagi maktablarga bo'tgan narsa yo'q. Mikrohudud degan narsa azaldan bo'lgan. Lekin u narsani hali aytganimdek korrupsiya bormi, telefon bormi, xohlagancha buzilgan natijasida 26% maktabda 43% bola o'qiyapti. Bu noto'g'ri. Endi hali aytgan masala 309 ta maktabdan 81 tasigina bu narsa joriy etilyapti. Nimaga? Yaxshi kundan emas. Afsuski o'tdi deyarli o'qib bo'lmayapti. 3ta smenaga chiqib ketgan, umuman bitta sinfda 40 50 talab bola. Shuning uchun ham boshqa vremen nima vaqtincha propiska bilan o'tirgan odam bormi, boshqa bormi? Bu boshqa 74% maktab, ya'ni 228 ta maktabda imkoniyat bor. Bu birinchi masala, shoshmang. Ikkinchi masala. Agarda hali aytganingizdek, uni uja akalari, opalari o'qiyotgan bo'lsa u maktabda. Mana aytganimdek. Mana birinchi narsa, asosiy kvotani to'ldirdik deydi. Baribir imkoniyat bo'lishi kerak, chunki bizning hozirgi hisob-kitobimiz bo'yicha imkoniyat bo'ladi deydi. Imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda shularga imkoniyatni beramiz. Ya'ni o'zini o'tda opasi, akasi o'qiyotgan bo'lsa, qulaylik yaratish masalalarida uni ko'rib chiqiladi. Lekin hali bu haqida gap degan narsa yo'q. Shuning uchun chalg'itmanglar, bu yerda hech qanaqa hech kim huquqi buzilyapti, boshqa qilyapti degan gapni ham kerak yo'q. Siz oxirgi bergan bayonotingiz bo'yicha maktab formasini majburiyligini cho'zish yoki boshqa narsa bo'yicha biz tadbirkorlar aniq bir maqsad ko'rmayapmiz. Sababi buni bekor qilishga birorta aniq yo'q deb o'ylaymiz. Sababi masalan eng sabab deb oladigan bo'lsak, kam ta'minlangan oilalar noroziligini bildiradigan bo'lsa, bizda tadbirkorlar tomonidan hozir kungacha kelayotgan kam ta'minlanganlarga bepul bizga tadbirkorlar tomonidan berilyapti. Xalq tomonidan yig'ilishda o'tkazganmiz, boshqa narsalar o'tkazganmiz, aholi rozi. Roziligining eng asosiy sabablaridan bittasi oldin har xil bo'lgan, bitta tumanda har xil forma bo'lgan. Har yiliga forma o'zgargan. Chunki bu qaysidir qo'shtirnoq ichidagi mutasaddilarni yoki qaysidir shu narsadan manfaatdor shaxslarni tomonidan qilingan. Hozir bu narsaga o'zgartirish kirgizib, qarori 666-chi Vazirlar Mahkamasining qarorini o'z kuchida qolganligini yoki qolmaganligini shu narsa bo'yicha aniq bitta ko'rsatma bera olasizmi? Birinchi masala, men o'zi kelgan kunimdan forma bilan shug'ullanmayman, bu ikkinchi darajali masala degan edim, majburlashdi o'sha paytda ham, hozir ham yana aylanib shu yana forma kelyapti. Xullas, o'sha o'tgan yil chiqqan qaror hech kim u qarorni atmin qotgani yo'q. Hozir mana xabaringlar bor, bu bo'yicha juda ko'pchilik ota-onalarda tushunmovchilik, norozichilik bo'lgan edi, pul qimmatligi, boshqa qiyinchilik masalalari, shuning uchun sifat masalalarida. Shu narsaki, bu qarorda o'sha tasdiqlangan fasonlar, xuddi shu tasdiqlangan forma materiallari shular bo'yicha albatta kim qaysidir ota-ona yangi o'quv yiliga bolasini oboradigan bo'lsa, shunda oborgani yaxshi albatta. Lekin uni hech kim majburlab, sen aynan shuni, aynan shu odamdan shu narxda sotib olasan deyishga haqqi yo'q. Va bizani ham boshida qarorda ko'rsatgan maqsadimiz shu ediki, afsuski shu paytgacha juda ko'p noqonuniy holatlar bo'lgan. Ya'ni maktab direktori bilan qaysidir bitta tsix gaplashib olganda aynan shu formani, shu fazonda faqat shu tsixdan tikasan degan. Mana shuning uchun mana ommaviy axborot vositalari sizlarni ham yordamingizlar kerak. Bu narsa mana forma admin bo'lib ketdi, boshqa bo'lib ketdi degan xavf orqasiga gap so'z chiqarish kerak emas. Men afsuski hozir
mana shunaqa bo'ldi deb eski tizimga qaytib qolish kerak emas. Ya'ni maktab direktori o'zicha bir tashabbus qilib, o'zicha bir qizil, bir ko'k, yana bir qanaqadir yangicha fason o'ylab topib, yonida bitta tsex bilan qilib, o'tta bir mahalliy monopoliyaga aylantirib qo'yish kerak emas. Shuning uchun agar bunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, ommaviy axborot vositalari jurnalistik tekshiruv o'tkazib, u narsani oxiriga yetkazishlarini iltimos qilib qolaman. Bu narsada anaqa bo'lish kerak. Ya'ni bundan buyongi agar yangi maktabga chiqadigan bola bo'lsa, ota-onasi unga forma olib berish qobiliyati bo'lsa, xohishi bo'ladigan bo'lsa, marhamat, faqat shu qarorda tasdiqlangan dizayndagi, qarordagi tasdiqlangan talab, ya'ni o'sha paxta ulushi bo'lishi kerak boshqalar bo'yicha olsin. Endi uni men tushunishim bo'yicha o'sha o'zbek to'qimachilik sanoatini saytida ham menimcha bor tavsiya etiladigan anaqalar. U maktablarda ham bo'lsa kerak, lekin bironta maktabda ishlab chiqaruvchi bilan direktor orasida noqonuniy kelishuv orqali faqat shu yerdan olasan degan narsaga yo'l qo'yishimiz kerak emas. Agar unaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, hurmatli ommaviy axborot vositalari, sizlarni ham shu masalaga e'tibor qaratishlarini iltimos qilaman. Endi forma bo'yicha qarori mana dushanbaga 2 kun kelamizmi deylar? 2 kun kelganlarda men tushuntirdim. U bo'yicha odamlar noroziligi boshqa bo'yicha bu bir haftami oldingi gap, bir haftadan oldin qaror loyihasi tayyorlab, Vazirlar Mahkamasi kiritilgan edi. Menimcha u kechami o'tgan kunimi qabul qilinib bo'lgan ekan o'zgarish bo'yicha. O'zgarish bo'yichaki, ya'ni bu o'quv yildan forma majburiy bo'lmaydi. Bu o'quv yildan forma majburiy bo'lmaydi. Faqat ixtiyoriy bo'ladi. Hech qaysi direktorni bir boshqacha fasonni majburlashga haqqi bo'lmaydi. Faqat shu tasdiqlangan ko'rinishdagi, tasdiqlangan talablar asosida qiladi. Shuning uchun ham agar qanaqa noto'g'ri bo'layotgan bo'lsa, marhamat, uni qiling. Mana hozir aytayapsiz, ayrim rivojlangan mamlakatlarda bu hozirgi narsa yangilik emas, qo'llangan bor narsa degan aqa gaplarni eshitdim. Qo'shni davlatlarda yoki masalan boshqa davlatlarda yana qaysi davlatlarda shunaqa narsa o'rnatilgan tartib? Bu bitta savol. Agar o'rganilgan bo'lsa boshqa davlatlarni ham o'rganing. Mikro uchastka dunyoni juda ko'p davlatlarda bor. Misol keltira olsangiz, keyin ikkinchi savol. Esingizga olmaylu, ikkinchi savol. Yevropa davlatlari mana masalan, Yevropa davlatlarining aksariyatida mikro uchastka degan tushuncha bor. Ya'ni mana Koreya ham deymiz, boshqa davlatlardagi o'sha atrofidagi odamni oladi. Va Amerika ham, Angliya ham o'sha atrofdagi odamni oladi. Tashqi, ya'ni hatto shunaqa holatlar bo'lar ekanki, yaxshiroq maktab bo'ladigan bo'lsa o'sha hududda boshqa shtatdan boshqa shtatga ko'chib ham o'targan ular. Shuning uchun bu endi tabiiy narsa-da mana. Tushundim, shuni. O'sha hududga mos qilib quriladi, demakda. Rezinim emas, masalan, qaniydi mana hamma kesindi, bitta maktabga kirsin. O'tib ketadi-ku. Ikkinchi savolim mana hozir rus tili sabab o'sha maktablarga berilyapti, deyilyapti. Bu bilan nima qanaqa fikr tug'iladi? Boshqa maktablarda rus tili o'qituvchilari shunchaki ishlab yuribdimi? Bu bo'yicha rus tili o'qituvchilari bo'yicha qanaqadir jiddiyroq ish amalga oshirilyaptimi? Rus tili sabab deb berilayotgani yo'q. Yo'q, shunaqa gaplar ham bo'ldi. Ularning ichida o'zbek tili ham juda ko'p. Buni ichida misol sifatida men aytganim, ota-onalar o'qituvchilarni menga bo'lgan shikoyati bo'ldiki, ota-onalar tushunmayapti. Bolasi deydi, rus tilini bilmaydi. Onasi ham, otasi ham rus tilini bilmaydi deydi. Lekin majburlab shu mana ruscha sinfimga tiqmoqchi, xuddi shunaqa o'zbek sinfi bor deydi. Tushuntiribman deydi. Lekin tushunmayapti deydi. Mana mana shu narsani aytibman. Chunki nima sababi? Chunki ota-ona faqatgina bolani maktabga berib qo'yish emas. Ota-ona ertasiga uyda u bola bilan shug'ullanish kerak. Shug'ullanish uchun ota-ona ham bilish kerak rus tilini. Keyin ikkinchidan dars qilishni bola tushunish kerak. U faqat til o'rganish emas, til o'rganish uchun o'zi oson yo'llari bor. Masalan, men bolalarim rus tili uchun alohida bormagan ham, shunaqa o'zim o'zbek mahallada o'sganman. Oddiy televizorda kino multiklar ko'rib o'rgangan. Shuning uchun til o'rganish boshqa masala. Uchinchi savolim mana bu hozirgi loyihangiz 41-chi konstitutsiyaning 41-chi moddasiga qanchalik to'g'ri, noto'g'rilik haqida kichkina bir izohingiz bormi? Konstitutsiyaning 41-chi moddasida tekin ta'lim olish huquqi berilgan. Endi hech kimni bu huquqi tortib qo'yilayotgani yo'q. Hammaga tekin ta'lim olish huquqi kafolatlangan. O'zbekistonda shu jumladan Toshkent shahrida bironta bola tekin bo'lmagan, nima deydi, pulli bo'lib ta'limdan qolib ketmaydi. Tekinga huquqi bo'ladi.
Lekin qaysida hamma bitta joyda o'qisin yoki istalgan ota-ona istalgan joydan olib kelib bitta maktabga tiqsin degan joyi yo'q. Maktab ishlari davlat nazoratida deyilgan. Boshqa butun dunyoda mana demokratiya deymiz, boshqa odamning huquqi erkinligi. Boshqa odamning erkinligini chegarasida to'xtaydi. Agarda sizning erkinligingiz, huquqingiz boshqa odamning erkinlik huquqini poymol qiladigan bo'lsa, bo'ldi, o'sha yerda to'xtaydi. Shuning uchun bu narsani inobatga olinglar, o'sha mikrohududda yashayotgan aholining huquqi bor. U huquqqa hech kim buzishga haqqi yo'q. Assalomu alaykum, Andro Barkabulova, Sevimli telekanaldan. Savolni qisqa qilaman. Bu yerda hamma yig'ilganlar pullik bo'ldi, bekor bo'ldi dedingiz. Kelasi yil bu narsa davom etadimi yoki bu vaqtinchalikmi? Qo'shimcha kvota yana saqlanib qoldimi, qoladimi shunda? Endi bu yangi tizim mana aprobatsiya qilinmoqda. Hozir shuning uchun yaxshilab ko'ringlar. Oldin ko'ringlar, mana hamma bizda mana boshda aytdik. Boshda aytganimizda uchta tamoyilda ishlaymiz dedik. Sifat, adolat, shaffoflik. Men aytilib, aynan shu shaffoflikka ko'proq urg'u bermoqchiman. Undan keyin birgalashib sizlar bilan gaplashamiz. Shuning uchun hozir hali u bo'ladi, bo'lmaydi, nima bo'ladi deb xolochmaydilar. Hozirgi holatda aytinglar. Hozir hech qanaqa pullik bo'ldi, mani huquqim anaqa poymol bo'ldi, mendan kimdir pul talab qilyapti degan narsani yig'ishtirib qo'yildi. Hurmatli vazir, mana shu qaror Konstitutsiya 41-bandiga zid keladimi yoki yo'q? Bir og'iz gapda. Hozir men javob berdim-ku. Yo'q. Qoniqmadim javobingizdan. Yo'q, konstitutsiyaga zid kelmaydi. Keyin bu birinchi javobim. Ikkinchi javobim konstitutsiyaga nimadir zid kelish kelmasligini faqat konstitutsiya sudining vakolati bor u narsaga aniq qilishga. Hech kimni unga vakolati yo'q bu narsa konstitutsiyaga to'g'ri keladi, to'g'ri kelmaydi deb ochiq oydin ommaviy axborot vositalarida aytvarishga. Shu narsani ham inobatga olib qo'y. Mana shu savolni mana qarorni qo'limda turibdi, hali oxirigacha yetmadi. Aha. 10 varaqdan iborat qaror ekan. Shuni 10 varaqdan iborat qaror ekan. Prezidentimizni bir aytgan narsalarni eshitganman. O'zim qilaman bilan shunaqa. Umuman olganda qonunlar, qonun osti hujjatlari hammasini qisqartirib bir soddalashtirish kerak degan talab qo'yildi, xabaringiz bor. Endi mana shu qarorni ko'rsam, o'n varaq ekan. Men sizga hozir bitta oddiy misol bilan aytaman. Men bolamni hozir shu bugungi kunda bor joylashtiradigan bo'lsam, shunday boraman, bitta oddiy o'qituvchi ayol, birinchi sinfga qabul qilayotgan ayol, o'zi oladi, bitta tikadi, bo'ldi. Men boshqa hech qanaqa valakatda yo'q. Qaror chiqarishdan maqsadimiz odamlarga yengillik qilish, qanaqadir yutuqlarga erishish. Hozir shu 8 bosqichdan iborat o'qib berishim mumkin, qarang. 8 bosqichdan iborat bo'pti. Bu hokimiyat Adliya vazirligi huzuridagi davlat xizmatlar agentligi yana keyin xullas 8 bosqichdan etapda o'tish kerak. Bitta odam qiladigan ishni yana bir 7-8 ta bosqichda yana kimdir qilish kerak. Bu nima deb tushunish mumkin? Bu bilan siz ishni og'irlashtirasizmi yoki yengillashtirasizmi odamlarga? Siz o'tgan yillari bir bolangizni joylab ko'rganmisiz? Mana shu 50-chi maktabga, 71-chi maktabga, 110-chi maktabga kerak, men bir shuni bir boshqa so'ray. Qanaqa oson bo'lgan o'shaqa kirish? Bo'ldi, hammasi zo'r ekan. Hammasi zo'r ekan. Mana marhamat. Mana bular Davlat xizmatlari agentligi vakili. Assalomu alaykum. Hurmatli omma axborot vositalari qatnashchilari, mana bu hozirgi reglament bo'yicha bor-ku, ota-onaga bog'liq mexanizm haqida siz o'sha chartni o'qisangiz, sizda ikkita narsa bor. Qarang. Siz olib borasiz ota-ona sifatida pasportingizni va bolani tug'ilgani to'g'risida guvohnomasini. Qolgan mexanizm bor bu Davlat xizmatlari agentligiga va mutasaddi tashkilotlarga vazifa yuklatilgan. U yerda sizga hech qanaqa nagruzka yo'q. Siz borasiz, mana bitta narsani e'tibor beringlar-da, bu tizimni qanaqa shaffofligini. Agar vazirga ham siz o'ylaysizlarki 81 ta maktabga kim iltimos qilmaydi. Vaholanki ba'zi bir idoralar o'zini vakolatini birovga berish xohlamaydi. Bilasizmi? Agar vazir ham xohlasalar kim iltimos qilib, o'sha iltimos bajarib o'tirib, obro' ortsalar bo'lardi. Lekin unaqa qilinmayapti, bilinglar. Buni tegida qanaqa? Davlat xizmatlariga xohlasangiz borishingiz mumkin, xohlamasangiz onlayn tarzda uyingizdami, ishxonangizdami, xohlagan mobil prilojeniyadami foydalanasiz, o'sha danilar kiritib yuborsangiz, avtomat tarzda sizga yo'llanma keladi. Avtomat tarzda.
Bilmayman, markazga borsangiz ham mana voy etdilar. ETSB kulichan talab qilinmaydi. Borasiz, pasportingiz bilan va bolangizni tug'ilgan to'g'risida guvohnomasini taqdim qilsangiz, bazaga kiritadi. Bazani o'zi bor-ku. Men ham belgilayman uni mikro uchastkani. Mikro uchastka bo'yicha o'zi qaysi maktabga napravleniye berishi tizimni o'zi belgilaydi. Endi qarang, ikkita narsa bo'yicha men hozir to'xtalib o'tib oxirigacha sizlarga. Endi avtomat tarzda yo'llanma beradi, o'sha yo'llanmani olib borasiz maktabga. Bizga soddalashtirdik shu narsani ham. Siz nima hujjat topshirasiz? Bolam tug'ilganlik to'g'risida guvohnomasidan kopiya va ota-onasining pasportidan kopiya va 086 sog'liq to'g'risida va rasm. Buni holati bo'yicha qarang, hech qanaqa o'tda nima yo'q. Borib yo'llanmani berganingizdan keyin qabul qilmasin maktab direktori. Unga nisbatan javobgarlik ham belgilandi. Muddatlari ham belgilandi. Uni atkaz qilishga, rad qilishga hech qanaqa asos bo'lmaydi. Endi til bo'yicha mana sizlarga bitta narsani e'tibor beringlar-da. Bu qarorda asosiy maqsad o'sha hududdagi mikrouchastkadagi nimalari bolalar huquqlarini ta'minlash. Bu yerda hech qanaqa qarorda ham pul haqida gap ketmayapti. Pul to'lovi haqida ham gap ketmayapti. Boyagi ikkinchi kvota masalasini o'ylab ko'rasiz. Balkim ikkinchi kvotani mana hozir aytdilar, bo'lmasligi ham mumkin bu narsa. Chunki sig'imi tasavvur qilinglar 50-60 ta bola o'qiyapti bitta maktabda. Sifat qani uni tegida. Agar qo'yib bersalar, biz ham innamasligimiz mumkin. Yana 30 yil shundoq davom ettirishimiz mumkin. Lekin biz ota-onalardan bitta narsani so'raymiz. Mana qaror qabul qilindi. Buni takomillashtirish bo'yicha taklif beringlar, yana qanaqa takomillashtirish kerak. Hech kim bitta narsani bilinglar-da, korrupsiya bor, yo'q emas, lekin qo'l bilan ushlanmagandan keyin uni isbotlab berish qiyin. Lekin korrupsiyagan holatni bartaraf qilish bo'yicha kim taklif beradi bizga? Beringlar, biz qarorlarga shu narsani kiritamiz, o'zgartirish qilamiz. Endi boyagi til masalasi bo'yicha eshitinglar. Til masalasi bo'yicha mana qarorda sizlarga ham o'tgan gal bizga buni muhokama qilganimizda bitta narsani zo'r bir narsani aytdilar-da, uni mohiyatini boshqacha tushuninglar-da faqat. Qaranglar. 4-chi sinfgacha o'qitadi bolani, 5-chi sinfdan keyin oladi-da o'zbek guruhiga beradi. Bola nima bo'ladi, o'ylab ko'ringlar. Bolada qanaqa imkoniyat bo'ladi 5-chi sinfdan o'zbek sinfga o'qib ketishiga? Sizlar shu narsani o'ylayapsizlarmi? Hech kim bu narsani bosh qotirmaydi. Yo'q, rus guruhiga 4 yil davomida til o'rganish uchun. 4 yillik bosqich bu ta'limni bitta bosqichi bu. Birinchi bosqichi bu. Tasavvur qilinglar. Bola 4 yil davomida rus tilida o'qidi, rus programmasida misol uchun o'zlashtirib bildimi, yo'qmi? O'zlashtirdi. 5-chi sinfga olib boradi, ham oladi, ham o'zbek guruhiga maktabga beradi. Bolaning taqdiri nima bo'ladi? Qabul qilish jarayonida qaranglar, qabul qilish jarayonida bizlar har birta markazlarda aynan shu bo'yicha mustaqil ravishda 5 ta ta'lim xalq ta'limini mutasaddilarini psixologlarni jalb qilgan holda kameralar qo'yib qo'yganmiz. Bolaga pervishni masalan shu nimani savol javobini qiladida, o'sha xulosasini beradi masalan. Bu bola markazda buni tashkil qilamiz. O'zi vaholanki nimada qaror bo'yicha yana shuni shaffof bo'lsin, ertaga noto'g'ri tushuncha bo'lmasin degan ma'noda vazir o'zlari aytdilarki, markazda iloji borsa qilaylik, o'sha yerga boradi, bizlar mutaxassislar shu narsani baho beradida, qabul qildiradi. Biz endi tushundik, o'sha mikro hudud bilan 6 yoshli bolalarning omadsizligini yaxshi maqsadda qilinganligini. Haqiqatan o'ylab ko'rsa, yomon jihatlari haqiqatan ko'p. Lekin meningiz tajribasiga tayanganimiz uchun holda shu qarorni qabul qilishda nega chet el tajribasi qo'llanmadi? Bilamiz, chet elda hamisha qaror qabul qilishdan oldin o'sha ularni senatorlari qaror loyihasini omma muhokamasiga albatta tashlaydi. Yiqqan ovozlarga qarab juda bo'lmasa ijtimoiy so'rovlar o'tkazdilar. Nega bizda shu jarayon bo'lmadi? Shuncha hozir hali to'p bo'lib yotibdi. Odam birdan boshiga bir chelik suv quygandek bo'lib qoldi. Tayyor emas edik, birdan bizga natija berildi, jarayondan bexabar qoldik. Narsada bu pilot loyiha sifatida bosqichma-bosqich joriy qilinyapti. Hozir bu avvalib hamma shunaqa deb majburlab kimdir anaqa qilish uchun qilinayotgani yo'q. Ish jarayonida, endi ish jarayonida bir chekkadan o'rganib chiqiladi hamma ijobiy, salbiy taraflari. Hali ketgan masala ham 6 yoshli degan mana anta ayolam so'radilar. Agarda o'sha mikrohududda yashasa, agarda o'sha maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan tayinlangan boshlang'ich ta'limga majburiy bepul tayinlashga bormaydigan bo'lsa, maktabga borish shart bo'ladigan bo'lsa, haqiqatda juda zo'r deb majbur bo'ladigan bo'lsa, mayli uni ham ko'rib chiqamiz deyapman-ku. Yo'q, mana bu mikro hudud uchun faqat
istisno faqat mikrohudud uchun bo'ladi, agarda o'sha maktabda joy qoladigan bo'lsa. Shuning uchun istisno deganda boshqacha istisno tushunmaydi. Bizning maqsadimiz, aytibman, yana bir marta gapiraman. Bu qarordan chiqarishdan maqsad Toshkentda juda katta qiyin ahvolga kelib qolgan maktablar. Yana bir qaytaraman. 26% maktabda 43% bola o'qiydi. Buni tartibga solishimiz shart. Ana endi shu tartibga solish mexanizmi bir chekkadan bosqichma-bosqich qilinadi. Bironta ota-onani huquqi poymol qilinmaydi. Har bir holat bo'yicha kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bizani shahar boshqarmamiz bor. Mana avaz aka. Bularda ishchi guruh qilamiz, o'rganib, har bir holat bo'yicha joyiga qo'yiladi. Chunki bu yangi tizimga o'tish jarayoni. Agarda orasida bo'ladigan qanaqadir qiyinchiliklar bo'lsa, boshqa bo'ladigan bo'lsa, albatta uni muhokama qilib, bosqich-bosqich joriy qilinadi. Bir narsa aniq qilaman, bironta odamdan pul talab qilinmaydi. Bu qaror pul uchun qilinmagan. Yana bir bor rezyume qilaylik. Har xil gap-so'zlar chiqib ketmasin. Hech kim kimnidir norozi qilish uchun qaror qabul qilmagan. Bu narsa hali ketgan narsa. Bosqichma-bosqich yangi korrupsiyadan xoli tizimga o'tish uchun joriy qilinadi. Bu o'ziga yarasha shu 81 ta maktabda qilinayotgan eksperiment. Eksperiment darajasida albatta qanaqadir qiyinchilik bo'lishi mumkin, nimadir tushunmovchilik bo'lishi mumkin. U tushunmovchilikni olib, darro qattadir internet hozir olsam-da ko'cha chiqish kerak emas. Internetda to'polon qilish kerak, boshqa qilish kerak. Bir maslahatlashib ko'ringlar. Rayano bor, Garanoyimiz bor, juda bo'lmasa o'zimiz agar bir narsa-da. Kelinglar mana haliga bitta savol berdim sizlarga. Mana uni ham o'zingizlar qo'yinglar. Mana mash muammo bor. Hamma u yoqqa ketyapti-da, hatto u yerda hech bir zo'r ta'lim sifati degan hali kafolati yo'q. U haliga chiroyli nomerga o'xshagan narsa. Defitsit. Defitsit har doim korrupsiya keltirib chiqaradigan narsa. Defitsitdan biz qochishimiz kerak. Hammani o'sha ta'lim biroq imkon boricha huquqini ta'minlab berishimiz kerak. Mana mash muammoni yechish bo'yicha sizlarda bundan zo'r yo'li bo'lsa kimda? Faqat sizlarda bo'lishi shart emas, butun aholida, Toshkent shahrimiz, respublikamiz bundan zo'r yo'li bo'lsa, biz ikki qo'llab-quvvatlaymiz. Mana hozir Davlat xizmatlari agentligi vakili ham shu taklif berdi. Hozirgi holatimiz yomon, bundan oldingi holatimiz. Ya'ni kim xolasi qo'ng'iroq bilan, korrupsiya bilan tanishish bilan kiradi. Bu holatga chek qo'yish bo'yicha qaror qabul qildi. Shuning uchun bu holat oldingidan yaxshiroq bo'lishi shart. Bu birinchi narsa. Ana endi buni undan ham yaxshi qilish bo'yicha agar taklifingiz bo'ladigan bo'lsa, marhamat. Orasida tushunmovchilik bo'lib, kimnidir o'zining shaxsiy farzandida biron bir qiyinchilik bo'ladigan bo'lsa, albatta uni ko'rib chiqamiz.